Eğer 2020 yıldan sizlerge neyse uçunu kursatı yapın. O poğudan bana sizlerge oğulatı. Toza mı? Kırılada kapotta kraske var. Yürgeni kança? 84 mi? Kıyırdı ki maşını? Asaka. Asaka? Asaka. Yaman köp çıktı bugün maşını Asaka'dan. Damas'tan gidip de bir 5 doldum. Yengil maşını da ben orta olar. Ne deyiz? Aşağı yapın da. Asaka'yılar bozardı. İyi geldi bu hapsar olma yapıyor. Eştiler aga. Dostlar, bana kurur aslar. Balon. Hullas maşına. Ülken bir hiç olad diyattı. Yürgen kanca dediniz? 84 bin yürgen. Bu netinç payı saki? İkinci payı ise salonlar. Bana kurur aslar. Tarpıdan uz kokusunu. Orkutu mum. Patolog. Holat görünüşü. Teknik holat kanıgı. İdeal. Gazı bora? Gazı bora kadar benzin yürüdü. Teknik holatı muammo yo'qam zo'r deyapti. Mana 1.5 gaz, gidravlika, xullas konditsioner, manditsioner hamma yo'q bor. Mashina ideal holatda. Dokumenti ham bexijol aka. Dokumentlari ham zo'r olgandan keyin bitta kadar nima deydi? Plex tortasizlar 120 dan sezdirib yuraverasizlar, yorvorishin qilib. Orqa tomonda ochmay qo'yib, vaqtingizlar o'rganib qoladi bekardan. O'sha gap, zapas balon damkrat kuch, o'sha gaz balon hammasi bor. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalliklarga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalliklarga davoda vaqtib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor tashakadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topi beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Narxi qancha? 93 kami bor. Variantchi. Barterchi. Faqat naqdki. Bankchi. Bank ham o'rtoqlar mayli qilib beraveramiz. 9300 kami bor. Bir 86-87 larga berib yuborsiz kerak-a. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 493 73 10 agar aloqaga chiqsa. Buni yili nech? Qulog'oshniki bo'lsa, mahalliy. Mana ya? Meni mahallamagan, generalnik ekanmi? Yili nech aka? 2012. Firaskaschi. Yurgani qancha? 243 ming yurgan, 2012 u yerda bu yerda kraskasi bor akalar. Gibrid motor, Atlant, gidravlika, Antpris, Patranik choklari do'stlar, gibrid motor mana ko'ryapsiz, ustiti qanaqa ustitirishib? Yaxshi. O'zinikimi yo qilinganmi? O'ziniki. Motor rasxodchi. Xadavoy. Korobkachi. Korobka ham zo'r, xadavoylari ham zo'r o'rtoqlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Faqat minadi xolos gaz quyib. Mana akalar ko'rishinglar mumkin balonlarimiz, ichki salonlarimiz, Lenonim Polik, Lux salon, Senchihol, Kojinni, Torpeda, orqa tomon, patolog do'stlar, stoklarni ham mana sizlarga ko'rinishi. Plexlar tortirilgan, ichki salon sidinglar, mana holati. Bo'laveradi. Bagaj totinchib. Bloqni mashinasi, blok bosh o'rtoqlar. Va mana orqa tomondan ko'rinishi, choklari, orqa tomon, mana bu tomondan ko'rinish. Chok qismlari, pollarini ukam deganlarga mana. Zapas balon, damkrati, kuluchi, pol qismlari. Gap yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 6000 kamiz. 6000 kam bor. Variantchi. Variant yo'q. Barterni nima deb qo'ydi? Barter. Barter ham yo'q. Yil necha dedingiz? 12. Kraskasini qanday dedingiz? Berberda. Shpaklovka yo'qmi? 6000 kam bor deyapsiz. 51 ga berasiz. Nech pul qildi bozor? Nomeringiz aytib qo'ying. 99. 97. 91. 57. Bozoringizni bersin aka, sog' bo'ling. Buni olishinglar, telefon qilaverasizlar. Yesi o'zimizdan aka mana akalar. Nomer bitta tashlar. Reklama qilib qo'yaym akalar. Nechilar? Kraskaschi. Yurgani qancha aka? 2008 150 ming yurgan. 150 mingmi? 150 ming yurgan, 60% o'rtoqlar kraskasi bor. Rangi o'sha GVC svet dislami, xuddi o'sha svetdan o'rtoqlar. Sakka diskalar bilan qaranglar da mashinani ko'rinishini. O'sh, deya olmayman, lekin zo'r mashina bu. Rossiyada minganman bundan. Yaxshi mashina. Ko'p charchamayapsizlarmi? Mana do'stlar.
Rahmat, Bru 8. Aka, bunu motori Bru 8 bo'ladimi? Ha? O'zlar bosganmisizlar buni yo? Do'stlar, Bru 8 Lacetti'ni motorini bosishgan xullas, ko'ryapsizlar. Patroniklarning ko'rinishi, holati. Hozir rasxod, pasxod yo'qmi? Hadovay korobkalari-chi? Hadovay korobkalari ham zo'r o'rtoqlar. Bo'laveradi, holat ko'rish. Yomg'ir tashayapti akalar. Quyosh chiqyapti, yomg'ir tashayapti, suyomga ketyapti, lekin lak ketmayapti. Umayt, jahlni chiqaryapsizlar, mana aka ko'rinishi. Ichki salonlar, pataloglar, plexlar tortilgan. Holat salon polni luks o'rtoqlar. Bo'laveradi, tonirovkalar tortib qo'ygan. Ruxsatini men aytsizlar, o'zlar qo'yib yuborar ekan. Liboy mana inspektormi, mayormi? Mana akalar, propan. Narx qancha buni? 8500 kam bor. Variantchi? Barterchi? Nechi puli borga variantga? 2000? Yo'q. 3000? Chekiproq. 3500. Do'stlar, necha joy ekan? Maslahat qilamiz. Telefon qo'ylar. 3500 puli borga variantga o'rtoqlar Chevrolet Cruiser. 10X ga o'xshab ketadi-kana, turishini qaranglar-da. Xullas, o'rtoqlar telefon qo'ylar. 3500 ga olib ketamiz, muddatini odamiga qarab kelishaveramiz. Shustriroq bo'lsalar 1 yil, 1,5 yil o'zlar buyog'ini kelishaverasiz. Telefon nomeringiz aka? 97-li. 735 235 15 90 3,5 mingga 05 mi? Ha shunaqa deng aka, bo'ldi, qop qop. Telefon olaverasizlar. Kirillada kapotda 2 teshikda kraska bor, shpaklovka bo'lsa aytib qo'ying. Shpaklovka yo'q. Yengil bor endi. Yengil ustiga sepilgan o'rtoqlar 2010 Bru 6 bez gidravlika, bez konditsioner. Bu sitr chu sitr aka? O'ziniki. Yechilmaganmi? Yo'q. Yechilmagan. Qancha yurgan? 297 000. Motor, hadovoy, korobka zo'r. To'tta baloni yangi. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina? Mashina baliqchining mashinasi do'stlar. Salonlarimiz Linonun Polik, sedan chexol, bar, torpeda, orqa tomon, pataloglar hamda avtomashina mana sizlarga stoykalarining ko'rinishlari bo'laveradi. Xo'p, dokumentlari ham behijolat akalar. Ana akalar. Ichki salonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Yaxshi ukam deyapti. Balonlarimiz mana 14 razmer balon, 4 ta devo kalpaylari bilan. Ora-orada mana bunaqangi pastki qismlarini ham ko'rsatib qo'yukam deganlarga ko'raverasiz. Mashina butun. Gap yo'q. Tekshirtirib olaveradi. Va temir metan gaz balon, chok o'rtoqlar va tomondan ko'rinish chok qismlari. Mana sizlarga balonlarning ko'rinishi. Narx qancha? 5000 dan ozgina tushib beraman. 5000 kam bor. Variantchi? Yo, variant yo'q. Barterchi? Barter qilaman. Barter. Qanaqa mashinaga barter? Devoga. Devoga. Mike Spatsga to'la. Bilus men sizni gaplashib, o'rtoqlar bemalol telefon qilib olib ketaverasiz. Yurgan qancha dedingiz? 97. Bo'ldi aka. Bir naqdga qanaqa bir 42 43 larga o'tib ketsa kerak? Yo'q, 5000 dan ozgina tushib beraman. Ozgina xolosmi? Telefon nomeringiz? 93. 690. 590. 5566. 5566. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Xo'p, jigarlar, Lacetti so'ragan, Lacetti deyapman-ku, Lacetti-da bu, Lacetti Gentra shunda, to'g'rimi aka? 2015, men adashganim yo'q. Men adashmayman akalar, naqarot adashtiraman sizlarni. Xullas, Lacetti Gentra so'raganlarga 2015 qop-qorasidan bumer qilib minib yuraman deydigan bratlarga kraskasi qanaqa? Kraskasi 3 ta detal bor. Shpaklov yo'qmi? Yo'q. Yurgani qanchaga? 89500. 80 o'zini halol. Halol. 89500 t-shirt turib olaveradi, o'zlarini haloli. Birinchi paytsami bu? 1 yevro konditsioner ham yo'shlaydi. Lux salon, linonim, polik, sedeniya chexol, barkojinni, mana agar polni holati, bir tomon, orqa tomon, pataloglar ko'rinishlari. Polini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman, deyapti. Ahmadjondan desalar, o'zi o'rtoqlar mashina mashina bozorida. Argida 70% akalari taniydi, ukam bo'ldi, gap yo'q deydi. Ardon-ardon qilib beradi. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Akalar. Mana qani, ko'rsatib sizlarga motorlarimiz 1.5 gazlari bor, oldi orqa ko'rinishlar, Largester degan akkumulyatorlar bilan. Motor hadovoy, korobka aka. Texnik holati nima bu? Ham yo'q joyini. Oladigan minadigan. Qayerdiki bu aka? O'zimizni bloshini mashinasi o'rtoqlar. Mana sizlarga choklarni ham ko'ryapsizlar, temir metan gaz balon.
zapas balon, pol, o'ng tomondan ko'ra chok holatlari. Narxini qancha deyapsiz buni? 9500 puli bor, 5000 puli borga variantga gaplashaveramiz aka. Bo'laveradi. Naqdga necha pul beramiz? So'raveradi, telefon qiling. Bermaganingiz bo'ldimi bozorga? 8000. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90625 95 85. Bemor aloqalar uchun 8962 254 71 23. Bo'laveradi. Telegram nomer Rossiya nomer. Mahmudjondan chiqdi, misa chiroyli qilib. Albatta, skitkalarini qilib berasiz aka. Javob. Agar o'zimi qo'shnim bo'ladi, bitta joydamiz. Yersi jo telefon olib Mahmudjondan sizlar chiroyli qilib beradi, aloqaga chiqib berasiz. Bo'ldi. Do'stlar, bismillohir rohmanir rohim. Nexia 1 dan boshladim. 2008-yil ishlab chiqarilgan. 50% kraskasi bor ekan, deyapti. Stalnoy svetda orqaga labovoylarga o'rtaga mana tonirovkalar tortib qo'ygan. Qayerda ha, olib qo'ygansiz 15 millionga. Bo'laveradi do'stlar. Ichki holat salonlarimiz Lux, Linonum, Polix, Sidenia, Bar, mana sizlarga ichki salonlarning ham holatlari, orqa tomon patologlari. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Shaharda mashinasi o'rtoqlar, ko'rilar tarpedan ustki qismi. Akalar holati Linonum, Polix, eshiklarimiz Kojinni afshibka ko'tarib turguch, shaharning ukam mashinasi deyapti. Behijolat telefon qilib olib ketaverasiz. Va mana sizlarga Charmalion degan balon, krilaning ko'rinishi, kalpaklar hamda avtomashinaning sizlarga 1.5 motor, gidravlika, antipriz, podravnik va choklari. Motorda rasvod bormi aka? Usitir qanaqa usitir? Motor tomon yechilgan. Bir tomon yechilgan o'rtoqlar, hadoy korobkalari yaxshi. Men hijolat bemol aloqaga chiqaverasizlar. Hamda hozirlar bagajini ham bir ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Açıp ya ki, her arka tabandan çıkıp şu joyları, halatları. Oo, baş taçı atıpsa kendi? Baş taçı atıpsa. Dostlar, ben sizlere halatı temir meten, 90 tali zapas balon, polları, çokları. Narxını kaç ediyorsunuz? 4500 AQSh dolları. Variantga berasizmi? Yo'q, bank. Bank bo'lsa, mayli, bir qator gaplashib ko'ramiz. Atak hurmatli vatandoshlar, bemalol telefon qilaverasizlar, 4.5 kamini qilib beraman demoqda. To'rda pastachi? To'rda pastida? Yo'q, to'rda pastida. Nomeringizni aytib qo'ying. 09 11 2008 50% kraskasi bor, 4500 kami bor akalar. Motor xadovi ham yo'q ekan, behijo deyapti. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalar. Qani sizlarga. Inter tramblor. Ha. Akalar, tramblor motor 2004-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Ana sizlarga stalnoy svetda buferi qop qorasidan gidravlika, antipress. Aka, kraskasi qanaqa buni? Kaltagichi. Oldi qaysi buni burchak? Mana shu burchak o'rtoqlar betida. Motorda rasxod bormi? Hadovoy korobkachi. Hadovoy korobka ham yo'q, joy-joyda ko'ryapsizlar holatini. Hamdu do'stlar, balonlarni ham anasini ko'rinishlari. Bo'laveradi, xohlasa balonlarimiz yangi. Va salonlarimiz Linonum, Polix, Sidenia, Kojinni, Torpeda. Arqa tomoni, ha, u tomon, patolog va do'stlar ko'ryapsizlar, stokaning holatlarini. Xo'p, dokumentlari ham ekan behijolat deyapti. Salon luksaklar va avtomashina mana sizlarga chiqib shu joylari holatlar. Orqa bagajni bosib qo'ying, chaqa bir ko'rib qo'yaylikchi. Habib Nurmagomedov. Jigarellolar. Orqa stopni ham yeb tokamiz. Xullas mana do'stlar, avtomashinaning ko'rinishi. Xudo xolasa chiroyli qilib, chiroyli narxlarga uyga beraman deyapti. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, temir metan gaz balon, o'ng tomondan akalar ko'rinish choklari va chap tomon. Mana sizlarga holati yaxshi. Xo'p. Mana zapas balon, pol, chok va bu tomondan ham ko'rinish chok. Narx qancha? Narxi 3600 kami bor. 3600 kami bor. Variantchi? Bank beraman. Barter nima deb qo'y? Akalar,
barterga kelishaveramiz. Yesicha bankga 1500 yevro bo'lsa pullar bo'lsa, maslahat qilib olib ketsanglar bo'ladi. Telefon nomingiz nechchi edi? 99-313-1070. Akalar aloqaga chiqinglar. Aka sog' bo'ling. Kraskasi qanaqa? Yerlarida bor bo'ladi. O'zi sayda bergan mashinami? Yo'q. Do'stlar, 2005 u yerda bu yerda. Ha, konditsionerlarga ham ishlaydi o'rtoqlar. U yerda bu yerda 20% kraskasi bor. Pulini ham chiroyli qilib 5200 kam bor deyapti. Mana balonlari. Texnik holat qanaqa? Motor xadovi, korobka. Motor xadovlari zo'r. Qayerdagi mashina? Do'stlar, dokumenti shu yerda bitadi. Behijolat telefon qila olasizlar. Mana ko'ryapsizlar, ichki salonlar, torpeda, patolog, sideniya, xudo xolasa pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Va mana sizlarga chiqib tushish joylari, eshiklarimiz afshibka, ko'tarib chirguch. O'g'lat, patologlar. Xo'p, akalar. Mana orqa tomondan gazi yo'q, benzin yurgan, pollari va butumining ko'rinishi, damkratkuluch, zapas balon, hamma yo'g'i bor akalar. Mana 2005 20% kraskasi bor. Endi bulardakilar yurgan so'ramay qo'yaramiz, sababi bilasizlar, endi ancha yurib qo'yadi bular. Nexia bular. Temboli, a? O'zini halolimi? 190 ming o'zini halolimi? Variantga berasizlarmi? 18. Variantga? 198. Barterchi mashinaga almashtirsin. Barter to'g'ri. Bo'laveradi. Naqdga bir necha pulga bermadingiz buni? 40.5. Sağlıştımı? Numarayı da aytıp qoying. 93lik. 90 445. Aha. 9123. 93lik 445 9123. Akalar, mana telefon qo'yinglar. Sağ bo'ling, bozoringiz bersin. Qo'shib qo'yaman aka. Mashina. Bo'z tumanidan ko'rayotganlar uchun o'rtalar sizlarga bitta Nexia birini ko'rsataman. 2003-yil ishlab chiqarilgan. Bitta kapotda bitta krilada kraskasi bor akalar. Stalnoy svetda mana sizlarga Nexia 1. Shuferi qorasidan so'raganlarga. Xo'p, qani motorlari qanaqa? Rasxot yo'qmi? Adovi korobkasichi. 1.5 motor, rasxotlari yo'q, gidravlikasi bor, ushlab turing akam. Va mana sizlarga podramniklari, ko'rinish chokki. Adovi korobkalari qanaqa akam? Ustitri o'zinikimi? Bosli terozinaki, 1.5 motor, gazi bor. Benzin gaz yuramı? Benzin gaz yuroradi. Balon holatlarini ko'rdinglar o'zlar va do'stlar, salonlarimiz linonim, polik, afshipka, ko'tarib tushirgichlari, elektronik barlar, kojini, ichki salon, patolog holatlari hamda avtomashina mana sizlarga stoykalarini ham ko'ryapsizlar, do'stlar. Bo'laveradi. Va bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Linonim, polik, sidiniya chexol, aha, patolog orqa tomon holatlar. Aha, orqaga mana bunaqangi qop qora plexlar tortilgan. Orqani ham bosib qo'ying aka, bir ko'ray. Do'stlar, bagajlarim deganlarga aptechka va chap tomonda mana sizlarga ko'rinish holatlari, o'ng tomondan ham ko'ryapsizlar holatini. Temir metan. Uf, zapas balon, pol, chok holatlari. Narx qancha? 4000 deyapsiz. 4000 kam bor. Variant variantga yo'q, faqat naqdga. Barterda nima deb qo'yaki? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93 ning 213 0084. Akalar, mana stalnoy svetidan menaman deydigan akalarimizga. Ko'tarchansiz. Rahmat. Do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi bitta kriloda bor deyapti. Mashina nima aka? Yurgani qancha? 275 ming. Qayerdagi mashina? Sultonobod. Sultonobod. 1.6 salon luksmi? Yo, prostoymi? Prostoy salon o'rtoqlar. 1.6 motor, ko'ryapsizlarmi? Ho'va, mana sizlarga podramniklarni, holat, choklari, balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi. Motor, xadovoy, korobka. Yaxshi, hamma yaxshi. Muammo yo'q. Muammosi yo'q. Mana sizlarga akalar salonlarimiz. O'tiravering akam. Dokument bitta o'radi. Dokumentlari bitta o'radi akalar, ko'rasizlar. Va mana sizlarga orqa holat, patolog. Aha, linonim. Xullas akalar, duolasi ham kamchiligi yo'q deb, dokumentlari ham behijolat. 2009 1.6
Akalar, orqa tomonga mana spol yo'llari qilib qo'ygan. Nomeram 664. Temir metan, zapas balon. Hop, o'sha ham akam. Va pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxi nech pul deyapsizlar? 5200 kam bor. Variantchaki? Naqqa. Mashinaga almashtirsak-chi? Yangiroq Damas o'tib beraman. Damasi bolalarga ustiga dapla taqib beraman ukam, almashtirmoqchi bo'lsa demoqda. Bemalol telefon qilinglar. Bank qilib olaman desa beraverasizmi? Berilmaydimi? Aka, naqdga nech pulga bermadinglar? 4 yarim ming. Qilishdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93li. 958 1578. Akalar, telefon qilib olib ketaverasizlar. 4500 2900 berilmabdi. Bo'ldi aka, sog' bo'linglar, bozorlar bersin. 2010-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, sapatchoq bilan bagajda kraskasi bor. Yurgani qancha? 352000 yurgan, 1.8 motor. Qanaqa aka texnik holati? Motor, hadavoy, korobka. Zo'r aybi yo'q, dolasa behijolat, gidravlika, antipress, akkumulyator, 15 razmer balon, ichki holat kriva, diskalarning ko'rinishi hamda avtomashinaning do'stlar, mana sizlarga salonlari. Linonum, sidenye, bar, magnetofon, torpeda, orqa tomon sidenye, patologlari va do'stlar mana. Stokalarni ham ko'ryapsizlar. Eshiklarimiz afshipga ko'tarib tushirgich holati. Hop. Kamchilik yo'q aka. Dokumentlar bitoral. Dokumentlari ham xudo xohlasa bitoradi behijolat. Ichki salon va orqa tomon patologlarni ham ko'rinishi hali do'stlar luks salonda. Xo'p, plex tortirilgan, temir metan, mana sizlarga choklari. Metallari temir hamda do'stlar mana ko'rilar holatini. Zapas balon, damkrat kluch. Narx qancha? 7.5 ming kam. Variantchi? Yo'q, bank qilib oladi. Bank qilib olishga gaplashaveramiz. Barterchaki? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Naqdga 7 ni pastda bitan. 68 beraman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93li. 254 73 73. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Dokumentni notariusdan o'sha gaplashaveramiz. Ha, bejonat qila ega. Bo'ldi aka. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol telefon qo'yinglar. 2014-yil ishlab chiqarilgan ikkita krilo kraskasi bor, ipetnolari bor, stalnoy svet, Nexia 2 balonlari ham mana akalar, ko'ringlarchi. Yangidek Devo kalpaklar bilan. Yurgani qancha? 169 ming yurgan. Gibrid motor o'rtoqlar. Mana. Bu Citroeniki? Citroeniki. Bu Citroeniki akalar, Lux bez konditsioner. Mana xullas oldi orqa pechat. Motorda rasxodchi? Yo'q. Hadovoylarichi? Hadovoylari. Korobkalari qanaqa? Zo'r. Korobkalari zo'r o'rtoqlar. Ideal holatda linonumi poliga, chexoli. Ana sizlarga magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog va do'stlar ko'rilar stoklarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. Eshiklarimiz afshipka, salon xullas agar luks salonda. Orqaga tonirovkalar tortib qo'yilgan. Mashinada kamchilik yo'q aka? Yo'q. Dokumenti ham behijolat. Ana do'stlar, kamchiliklari yo'q, dokumentlari ham hamma yo'q joy-joyda, akamiz o'zlari bilan bitadi. Ora-orada mu pastlarini ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Ko'ryapsizlar-a? Dog'lasi ukam behijolat deyapti. Va mana sizlarga temir metan aptechka, zapas balon, damkrat, joy-joyda pollari ham akalar, oppa unaqa chirgan netgan joyi yo'q. Bo'laverasiz. Choklari. Narx qancha aka? 6300 dan kichik beraman. 6300 jindek kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi. Nasiya 1 oy yoki 2 oyga bo'ladigan bo'lsa kelishib. Nasiya 1 oy yoki 2 oy bo'ladigan bo'lsa kelishib, puliga qarab beraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Naqdga bir. Hech pulga bermaysiz buni. 5400 ga beraman. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 691 lik. Aha. 615 72 44. 91 lik 615 72 44. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Hop. 3400 ga sotib 2009 o'rtoqlar, sizlarga qop qorasidan Nexia 2. Kraskasi qanaqa? Kraskasi polni asfalt qilingan. Aha. Yurgani chi? Yurgani 320 ming. 320 ming yurgan o'rtoqlar. Tramblyor motor ko'ryapsizlar. Kaltagi bo'lsa ayting akam. Kaltagi bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Usitr chus litr. Litrlar yaxshi. Motorda rasxod? Yo'q. Hadavoy? Hadavoylar zo'r. Korobkachi? Vashiy zo'r. Korobka ham zo'r o'rtoqlar, gidravlikasigacha bor. Ko'ryapsizlar. Xudo xolasa texnik holatida muammo yo'q akalar. Bir qator o'sha astrijit bo'lgan. Qayerdiki edi mashina? Namangandiki. Namangandagi mashinasi.
Ne tarzı pul sanışı yapışıyoruz muhammasi yok. Lassetti rol, linonum, sidinin çihol, prastoy salon akar. Bunu olgana maşinin dakar özüge yaraşa, ilgi yaraşa. Doğru rastlar. Glamisi unakı kaltay, paltay, oldu orka. Bu magene. Ve patologlarını hem kuru yapışlar halatını. Bolu uradaki. Orka bagajdan basıp koyun ki. Görürler dostlar. Orka tamamından çıkıp şu joyları polni. Ve paski tamamından korunuşları, krizleri, balon, halatları. Pulunu hem kemçer olakı belenendi yaptı. Temir metan gaz balon ve dostlar çokları hem hoppa. Anasılarga halatı. Ho, kan yake polini bitti görelim. Çekilir. Bana dostlar polları, zapas balon, hem yoku bol. Çokları buz budu. Narx kança? 4000 nötu beramiz. Variantga berasizmi? Variantga bermaymiz, bank qilsa beramiz. Akalar, Nexia 2 2009 4000 kami bor. Bankiga gaplashamiz. Esichu, bir qancha 2000 pul bo'lsa chiqaradi banki? Chiqadi, chiqadi. 2000 pullar bo'lsa o'rtoqlar, qolganini bank qilib olsanglar bo'laveradi. Telefon nomeringiz nechchi? 99lik. 794-79-25. Naqdga 33ga berasizmi? Yo'q. Berilmaydi. Bo'ldi, kelishamiz. Bo'laveradi akam. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Hop. Nimalari bor? Do'stlar, 2011 pashti toza petnolari bor ukam deyapti. Lux salonlari bilan tonirovkalar tortib qo'yilgan oppoq Nexia 2. Qayerdagi akam mashina? Shahrixonning mashinasi. Tonirovkani ham o'rtoqlar ko'rasiz, chotki tortibdi. Hop, yurgani qancha? 360 ming yurgan 1.6 Lux konditsioner. Oq Nexia 2. Kalpay, Krila, Parok hamda avtomashina do'stlar, ko'rasizlar holatini. Xudo xolasi old orqa pechat, endi agar petnosi bo'lgandan keyin xolos va gazlari o'rnatilgan. Motorda rasxod bormi aka? Hadovoy korobkachi. Hadovoy korobka ham xudo xolasi behijolat. Mana do'stlar. Shopur tomonidan ko'rsatib qo'yasiz sizlarga. Dokumentlar qanaqa bitadi aka? Xohlagan dokumentlar bo'ladi. Behijolat telefon qilib olib ketaverasizlar ukam deyapti. Barteriga kelishamizmi? Farqi yo'q-a? Matizmi? Boshqami? Sparkmi? Orqa bagajni bosib qo'ying, bir ko'raylik, orqa ko'rdingiz mana bunaqa, mana chiroyli qilib spoilerlarni bosib qo'ygan. Behijolat ukam deyapti, telefon qilaverasizlar. Qani bir ko'raylik chokam. Do'stlar, choklari mana sizlarga. Orqa tomon, chap tomon va orqa tomon, o'ng tomon choklari. Temir metani hamda zapas balon, damkrat, kluch va do'stlar pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi choklari. Narxi qancha aka? 5.5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Bankga beraveramiz. Barter bo'ladi dedi akalar. Xudo xolasa bejoy telefon qilaverasizlar. Bankga ham 2000, 2.5 ming bo'lsa qolganini beraversa kerak-a? Bo'ldi. Naqdga 5 tepasi bitan. Bilmadim. Nomeringizni aytib qo'ying. 94li. 107. 26-46 2011 akalar, 1.6 Lux konditsioner, petnolari bor, atagunaqa strashni kaltagi yo'q, telefon qilib olib ketaverasiz. Notarius pul sanash gaplashaveramiz. Barteri bor, bank qilamiz, naqdga beriladi. Bo'ldi akam, sog' bo'ling. Do'stlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan 30% kraskasi bor, rangi oppoq Nexia 1. Ko'ringlar, tramblyor motorda. Oldi orqa usitlar qanaqa? Yechilgan o'rtoqlar, motorda rasxodchi. Hadovoy korobkasi. Do'stlar, 5000 da 0.5 litr rasxodi bor. Usitri yechilgan, mashina qakalari ham bor. To'g'risini aytadigan, sizlar o'ylamanglar o'rtoqlar. Bu tramblyor motor, mana sizlarga holati ko'rinishi, ya'ni o'sha полностью подрамник, мадрамник, nima deyli, holatlari. Agar kapot, mapot, balonlar, kalpaylar ko'rinishi hamda pulni ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Va do'stlar, ko'ringlar. İçki salonlarımız sonra sizlerge. Linonun polu, sidenya, afşipke, kutarıp şurgu, çupravlenye bak koyduk ve dostlar stoklarını hem koyduklar. İçki salon, tarpeyde, patolog, pulunu hem çıra ola kalıp geliştirip beramız demokta. Ana çıkıp şu joyları, sidenya çihol ve koyduklar holatını. Hop. Orka bagajı görsek bula. Nima var orkası da? Temir. Temir. Pollar yakşı mı? Zapas balon, damkrat külüç. Metani temir o'rtoqlar. Narxi qancha aka? 3800. 3800 kami bor. Variant kami bor. Variant 2000 bilan chiqadi. 2000 puli borga necha oyga? 4 oyga chiqadi. 4 oyga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93. 788 85.
788 1085 2000 puli borga 4 oyga variant ko'rtaolar. Naqdga ham kelishtirib chiroyli qilib beraman demoqda. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Zakaz qilgansizlar o'rtoq, mana buferi qorasidan rangi olib qoldi. Kapotda bor kirillarda bor. Kapotda bor kirillarda bor 2016 yurgani qancha? 200 ming. 200 ming yurgan o'rtoqlar Cobalt so'ragan kalarimizga kraskalari ichiga o'tmagan ukam deyapti. Telefon qilib olib ketaverasan demoqda. Greenlander balonlar bilan ana sizlarga oppoqqina Cobalt so'ragan radnoylarga. Aka motor, xadavoy, korobka. Go'zal. Go'zal. Mana do'stlar, motorlari gazlar o'rnatilgan, akkumulyatorlarning ko'rinish holatlari, balonlarimizni ham ko'ryapsizlar akalar, hamda avtomashinaning salonlari ana do'stlar. Linonum, sidjeniya, bar, torpeda, orqa tomon sidjeniya, plex, patolog va ko'rilar stokalarini ham holatlarini. Eshiklarimiz akalar afshipga ko'tarib tushirguchi. Aha. Plex. Polirovka? A, tonirovkami? Ha. Tonirovkaga ruxsat bormi, o'zim olib beraymi? Bo'lmasa ayting, olib beraman. Do'stlar, yesi cho kimda muammo bo'lsa, tonirovka bilan o'zingizga murojaat qilsanglar, liboy mashinaga orqa aynaga o'zim olib beraman. Mana akalar, ko'ryapsizlar, temir metan gaz balon, zapas balon, damkrat kluch, hammasi choklari. Ikkinchi paysa bu. Ikkinchi paysa 2016 200 ming yurgan, rangi oppoq Cobalt. Narxi qancha? 9 ming. Kami bor, variant. Yo'q, variant yo'q. Barterch. Do'stlar, variant yo'q, barter yo'q, faqat naqdga. Bir shtirsan yangi arzonroq beramiz. 8 oy atrofidan. Ha? Nomerni ayting. 99 ni. Aha. 477. Aha. 8501. 99 477 8501 jigarlar telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin akan. Buni yili nechchi? 9. 16 lux konditsionermi? Kraskasi qanaqa? Kraskasi mana mana ikkita eshigida bor, kirillarda. Do'stlar, bu tomonda ikkita eshigida bor, bitta kirillarda bor. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Ichiga o'tmagan deyapsiz. U sitr o'ziniki. Konditsioner ishlaydi. Motor rasxodchi. Adavoylarichi. Qancha yurgan? 300 ming yurgan o'rtoqlar. Dokumentni notariusga gaplashaveramiz. Notariusga gaplashaveramiz o'rtoqlar. Xudo xolasa dokumentlari behijolat, salonlarimiz Lacetti Rul, Linonum, Sidenia. Torpeda, orqa tomon, patologiyalar. Mana ko'ryapsizlar, video registratorlargacha bor. Xudo xolasa ukam behijolat deyapti, telefon qilib olib ketaverasiz demoqda. Va plexlar mana do'stlar tortilgan. Ichki salonlarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Hamda akalar. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqaverasizlar. Bosping, men aytdim, urib qo'yaman aka. Zadniy vid kamera, oldi kamera, orqa kamera, xolos hamma yo'g'i bor akalar. Buni narxi necha pul deyapsiz? 5.5 ming. Temir metan gaz balon. Akalar, 5500 kami bor. Va pollarni ham ko'ryapsizlar holatini. O'ng tomondan ko'rinish choklari va chap tomon holatlari ham. Barter variant aka. Bank. Hozirgi nomerga murojaat qilaveradi. Boshqa ham bu. 93li. 561 561 94 ekan, 94li. 561 561 7096 7096. Akalar, shu bilan Andijon mashina bozoridan birinchi qism nihoyasiga yetdi. Hozir aka, hozir bir minut. Birinchi qism nihoyasiga yetdi. Akalar, sizlar bilan xudo xolasa navbatdagi qismlarda ko'rishamiz. Like bosib gumbullatinglar. Har kuni uch mahaldan video chiqadi. O'zlaringizga to'g'ri qilinglar. Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi.